Tezroq qotirgin, xotin, qo'lim og'rib ketdi. Отвёртка bilan qanaqa qilib tez qotiraman, Saloh aka? Ma. Шуруповёрт da qotir, tezroq bo'lasan. Ey, ha. Mana yana boshladi. Bosham qopti. Xotin, bu yoqqa menga фонарь tuttir. Nima qilyapsan? Fonar tutdi desu. Tiq, mana ko'zimga tiqib yor, mana undaq tiqiq. Mana yoqqa tut deyapman. I. Mana shunaqa qilsa bo'ladi, berchi. Qulog'imdagini ol. Bitta 30 ga, bitta 60 ga chizgan. O'sha yerga qotiramiz, чётко bo'ladi. Так. Qani chizganing? Mana bitta 30, bitta 60 ga chizdim. Miyangga qoqib shu mixda. Yo'qol. Nimani qidiryapsiz? Metr кухня da stol ustida qolib ketib, bor, qarab kel. Qani metr? O'sha yerda stol ustida turgan ekan. Hazillashyapsanmi? Shunaqa deyishingizni bilardim. O'shaning uchun mana rasmga olib keldim. Stol ustida, qovunni oldida turgan ekan. Xotin, sen bir onangnikida bir oy aylanib kel. Bo'lmasa meni infarkt qilasan, yo'qol. Yo'qol.